Aziz bolajonlarim, sizlarga bir maslahat bermoqchiman. Hayotingizda sog'lik va farovonlik muhim. Shu sababli men uchun ishonchli va xavfsiz bo'lgan mahsulotni tanlaganman. Gema Box. Albatta, bu qo'shimcha ovqatlanish bo'lagi, ya'ni БАД sizning hayotingizni osonlashtiradi va sog'lig'ingizni qo'llab-quvvatlaydi. Bu mahsulot tabiiy va zararli moddalar ishlatilmagan. Gemabox gemoroydan azob chekayotganlar uchun ideal yordamchi. Bavosildan kelib chiqadigan noqulayliklarni yengillashtiradi. Gemabox sizning ishonchli do'stingiz bo'ladi. Ha, agar bu holat e'tiborga olinmasa, u ko'proq jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun Gemabox yordamida sog'lig'ingizni qo'llab-quvvatlang va hayotingizdan zavqlaning. Ha, aytmoqchi, bolalarim, Gemaboxda ortiqcha свеча lar ham bor. Bilasiz, ular ham juda zarur va kerakli. Albatta, bu balkim kulgili bo'lishi mumkin, lekin har bir yoshda uchraydigan muammo. Shuning uchun mana shundan foydalaninglar. Kech qolib yurmanglar.